To'g'risini aytsam, men kutubxonada kunimni o'tkazmayman. Kitoblarni kutubxonadan olib o'qiyman. Formulyordan foydalanib, men har kuni bo'lmasa ham kutubxona ishlaydigan kunlari kiraman maktab kutubxonasiga. Olaman, o'zimni ko'zimga issiq ko'rinadi kitob. Negadir men tanlagan kitoblar doim qiziqarli bo'lib chiqadi. Meni bu ko'rikdalovga qatnashishga undagan birinchi sabab bu birinchidan o'zim kitob o'qishni yaxshi ko'raman. İkinciden bu insan, meni dadajonim, Muqimjonov Dilshodbekni orzulari Daewoo avtomashinasi minish bo'lgan. Lekin menga ustlar bo'lsin-ki, bu orzuga yetishmay vafot etishdi yurak xurujidan ve bunga 13 yil bo'ldi roppasi shu yil. Shpargalka masalasiga yana qaytadigan bo'lsak, aslida bu meni dadam surat ekanligini ularga tushuntirdim. Mana suratni orqa tarafini orqa tarafini hech narsa yozilmagan. Hech narsa yozilmagan. Bu dadajonim suratlari. Muhammad Fazil, hammadan yaxshi javob berdingiz. Bitta ham to'xtaganingiz yo'q, o'z vaqtida javob berdingiz. Yig'lash yo'q. Shu onda mendan baxtli inson yo'q edi. Chunki berilgan 5 ta savolni 5-oviga ham to'g'ri javob berdim. Tasavvur qiling. Siz sahnaga ko'tarilar ekansiz, oldingizda bo'lmasa ham tomoshabinlar qatorida sizni qo'llab-quvvatlaydigan inson albatta bo'lishi kerak ekan. O'sha odamni boshqa ishtirokchilarning otasi hayqirgandek hayqirig'ini, boshqa tomoshabinlardikidan ajralib turadigan qarsakini va nihoyat o'sha insonni bir chekkada turib sizni kuzatib, kalitni qo'liga ko'tarib xursand bo'lganingizda rahmat o'g'lim degan ovozini eshitishni xohlar ekansiz. Biron marta dadam yo'q deb nolimaganimga birinchi sababchi bu onam. Biz oilada ikki farzandmiz. Aytib o'tgandek 13 yil bo'ldi. Men u payt eng alam qiladigan tarafi 1,5 yosh bo'lganman. Dadamni hech qachon eslay olmayman. Insonning ongi shu darajada shafqatsiz bo'lar ekanki, hali siz 1 yoshingizgacha bo'lgan narsalarni osonlikcha eslay olmas ekansiz. Uning uchun gigant xotira kerak odamga. Harakat qilaman, men ham balki topa olarman. Shu tanlov ishtirokimda suratni olib chiqishim bir navi-yu. Yonimda turib, go'yo suratdan chiqib kelib, o'g'lim tabriklayman, to'g'ri bilan. Hayot orzuni yetishtirding ha degan gaplarni eshitganday bo'ldim. Hech kimni boshigaligi otadan ham, onadan ham erta yetim qolishini solmasin ekan. Shechaligi armonim yo'q baribir men onam otasiz bo'lsa ham, ham o'zlari ham ona ham ota vazifasini bajarib berishdi. Lekin meni hammasidan ham xursand qiladigan tarafim otani o'rnini bosgan meni tog'day akam bor edi oldimda. Baribir shu g'alabaga erishdim. Aytganimdek dadamni rahmat o'g'lim deganlarni eshitganday bo'ldim. Dadam xuddi meni yonimda turib meni hali quchoqlay olishmagan bo'lsa ham, xayoliy olam bilan buni his qildim. Bu xursandchilikni hech narsaga tenglashtirib bo'lmaydi. Birinchidan siz ishonmaysiz. Albatta har narsani oxir yaxshi yakun bilan tugasa va qilgan mehnatlaringiz sahnani o'zida qadr qimmatini topib, siz va nihoyat g'alaba sari dadil odamlar g'alabaga erishsangiz, bu boshqacha bo'lar ekan, to'g'risi. Haligacha ishona olmayman o'zimni g'alaba qilganimga. Hech hali ta'rifga til ojiz bo'lgan hissiyot bo'ldi. Yosh kitobxon tanlovi haqiqatdan ham ishonchli, shaffof, halol tarzda o'tadigan tanlov ekanligi yana bir bor amin bo'ldim. Shu tanlovni o'tkazishda bosh qosh bo'lgan yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyevga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Yoshlar ishlari agentligiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Farg'ona viloyati boshqarmasi ham va O'zbekiston tumani yoshlar ishlari agentligi ham menga kitoblarni topishimda yordam berdi. Shu tanlovda men o'z darajamni ko'rsatishga harakat qildim va bunga erishib turibman.